devletimiz yosh bo'lishiga bu qaramasdan prezidentimizni to'g'ri olib borayotgan siyosati natijasida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tomonidan Buxoro viloyatining Turkmaniston bilan chegara hududi Qorako'l tumanidagi 17-chi umumta'lim maktabida chegara qo'shinlarida uzoq yillar sadoqat bilan xizmat qilgan keksa va o'rta avlod vakillarining o'quvchi yoshlar bilan uchrashuvi tashkil etildi. Uchrashuvlarda chegaralarimiz daxlsizligini ta'minlash mashaqqati va sharafi haqida so'zlanarkan, o'quvchilarda harbiy xizmatga bo'lgan hurmat va ehtirom hissi yanada ortdi. Bugun qo'shni Afg'onistondagi vaziyat va yurtimizdagi tinch osuda hayot qadri haqida so'zlandi. Vatanni himoya qilish, yurt tinchligi, xalq farovonligi yo'lida xizmat qilish eng oliy qadriyat ekanligi ta'kidlandi. Yosh chegarachilar harbiy vatanparvarlik musobaqasi tashkil etib kelinadi. Ushbu musobaqa shunchaki bir rasmiy tadbir emas. Qorako'l tuman vatanparvar tashkiloti o'quv sport texnika klubi tomonidan tashkillashtirilgan turli sport musobaqalarida faol ishtirok etib, g'olib bo'lgan maktab o'quvchilarini taqdirlash marosimi ham bayramona ruhda tashkil etildi. Matakros sport turnirida 2010-yildan beri, ya'ni 11 yildan beri qatnashib kelaman va O'zbekiston chempioni bo'lganman. Va hozirda O'zbekiston terma jamoasida a'zosiman. Oxirgi o'tkazilgan musobaqa Toshkent viloyat Olmaliq tumanida bo'lgan. Faxrli 3-chi o'rinni egallab kelganmiz. Mazkur Qorako'l tumanidagi 17-chi umumta'lim maktabida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari safiga munosib izdosh tayyorlash maqsadida yosh chegarachilar klubi faoliyat yuritib, yaqinda ushbu klub a'zolari bo'lgan yoshlar jamoasi yosh chegarachilar tanlovining respublika bosqichida munosib ishtirok etib kelishdi. Biz yosh chegarachi tanlovida qatnashib, qanchadan bir ko'plab do'stlar orttirdik. O'g'il bola o'rtasi esa fizio bo'yicha bo'ldi. Ko'plab do'stlar orttirdik va ko'plab shartlar bo'ldi, o'tdi. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari safiga munosib izdoshlar tayyorlash hamda uyushmagan yoshlarni birlashtirish maqsadida Qorako'l tumanidagi 17-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida yosh chegarachilar klubi faoliyatini tashkil etilganligi shuningdek ushbu klub a'zolari joriy yilda tuman va viloyat miqyosida o'tkazilgan yosh chegarachilar harbiy vatanparvarlik musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritib Toshkent shahrida o'tkazilgan respublika bosqichida ishtirok etib viloyatimiz sharafini munosib himoya qildilar. Shu kuni tanlov ishtirokchilariga Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy qism komandirining tashakkurnomasi va minnatdorchiligi bildirilib, maktab rahbariga 3-chi darajali chegara qo'shinlari a'lochisi ko'krak nishoni topshirildi. Harbiy xizmatchilarning ko'rgazmali chiqishlari va ayniqsa xizmat iti bilan mashg'ulotlar namoyishi o'quvchilarda katta taassurot qoldirdi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.